Yumshoq kuni joy namozlariga ega bo'lgan islomiy sovg'amiz tayyor bo'ldi. Ushbu islomiy sovg'amiz muqaddas Ka'ba shaklidagi qutiga joylashtirilgan bo'lib, tuchamizda arabcha xohlovchilar uchun o'zbekchaga tarjima qilingan Qur'on kitobi, ob zamzam suvi, mushkambari, tasbihlari, o'zingiz, oila a'zolaringiz hamda yaqinlaringiz uchun eng so'nggi ko'rinishga ega bo'lgan islomiy sovg'alarimiz, musofir farzandingizdan otajon, onajon nomli sovg'alarimiz, ichki qismida 2 tadan joy namoz, 2 tadan Qur'on kitoblari mavjud. Asosiysi, ushbu mahsulotlarimiz O'zbekistonning barcha nuqtalari bo'ylab bepul yetkazib beriladi. Mahmudjon TV YouTube kanali orqali yozgan xaridorlar uchun 10% skidka e'lon qilganmiz hamda xarid qilgan mahsulotlar uchun qo'shimcha bonuslar qo'shib beriladi. Xo'p, do'stlarim, biz boshladik. Damaslar qatoridan ruxsat bergan qasrati bo'lamiz o'zi. Qo'ygani qoladi, sababi mashinalar juda-juda ko'p, bozorda tanlov juda-juda ko'p do'stlar. Shuning uchun birinchilardan ko'rsatishga harakat qilamiz do'stlar. Buni egasi ketdi, po-moyemu, obetga elegant diskalar bilan bor ekan. Bu kimdan akalar, qo'shib qo'yaymi reklamaga? 4 elegant diska, 3 star archa balon, 13 balonlari bilan do'stlar, Damas. Necha yil ekan buni? 2023. Toza, yurganichi. 15 ming yurgan do'stlarim, 4 ta balon yap yangi diska piskalar bilan salonlarimizdan sizlarga. Linonum do'stlar, polik, sidenya, chexol, bar, tarpet, kechki salon, patalkilar holati do'stlar, 15 ming yurgan, sizlarga avtomashinaning holatlari. Murojaat qilasizlar, tayinrovkalar do'stlar tilingan. Hamda avtomashina bu tomonidan mana ko'ringlar holatlarini. Gap yo'q, ichki salonlar. Texnik holatini so'ramay qo'ray aka. Go'zal, necha pullar haytyapsiz endi bunga? 9700 kami bor. Variant yo'llarichi? Bankga beramiz. Bankga qancha endi to'lov qilish kerak bosh to'lov? 2300 bilan 2500 atrofida minimal. 2300 eng minimal, 2500 atrofida puli bo'lsa bankdan olib bersak bo'ladi. Bozor qildim aka. Qilishyapti. Nomeringizni aytib qo'ying. 93-li. 258 4777. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Do'stlarim, bemalol murojaat qilamiz, aloqaga chiqib, olib ketamiz, telefon qilaverasizlar. Mana sizlarga. Yonida yana bitta sherigi turibdi do'stlar, 2021-yil ishlab chiqarilgan avtomashina. Mana sizlarga akalarim, yon tomondan ko'rinishlari 12 razmer balon. Kraskasi qanaqa buni? Top toza. Puli qancha aka buni? 8200 dan ozgina tushib beramiz do'stlar. Buni yurgani 133 ming, afshipkar qilingan holatlari ko'rinishlari nazar. Hamda avtomashina orqa tomonidan ham ko'rinishlar deganlarga, orqa tomondan ham ko'rinishlari holatlari. Aylsizlik, aloqa vaqti kamligi, ikkilamchi bepushtlik, prostata bezi adenomasi, surunkali prostatit, tez-tez peshobga qatnash, peshob vaqtidagi achishish, tungi bezovdalik, impotensiya va to'shakdagi barcha muammolar erkak kishining eng nozik muammolari hisoblanadi. Prostanix mahsulotimiz aynan shu yerdagi barcha muammolarga oson va foydali yechim bo'ladi. Bizga bog'laning va bepul konsultatsiya olish orqali sizni qiynagan muammolarni bartaraf eting. Hoziroq qo'ng'iroq qiling va qulay chegirmalarga ega bo'ling. Prostanix, lazzatli hayot sari. Bo'laveradi akalar. Telefon qilasizlar, buni ham bank yo'llariga maslahat qilamiz. Nomeringiz 2100 bilan bonusi chiqadi o'rtoqlar, 2500 bilan bonusi chiqadi. Bankka akalar aytib qo'yapmiz. Telefon nomeringiz? 93. Aha. 689. Hop. 1020. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Do'stlar, telefon qilib, aloqaga chiqib, like'larni gumbullatib qo'yishingizdan chiqmasin. Yana bitta do'stlar, 2020-yil ishlab chiqarilgan Damas 2. Charmxo balonlari bilan ko'rinarchi, rangi oppoq. Kraskasi qanaqa aka buni? Bitta kapalayda relesni pastda petno bor. Yurganichi? 110 ming yurgan do'stlar, tonirovka qilingan. Salonlarimizga hamda avtomashinani mana sizlarga ko'rinishlar holati stoklar. Ichki salon orqa tomon afish bilan holati. Motor hadoyini so'ramay qo'yar aka. Muslari ham joy-joyda. Benzinga ham bittada yuradi. Narxini qancha deyapsiz aka buni? Tutdi 13 yumshoq balon do'stlar, ana sizlarga. 7600 maki? 7600 kami bor. Variantga, barterga qanaqa endi? Kelishaveradi. Varianti yo'q, barterga kelishaveradi. Varianti yo'q do'stlar, barterga gaplashaveramiz. Bozorchi, bozor qancha qilyapti? Bozor 7000. 7000 ga berilmayapti do'stlar. Ajdan yo'llari bor, ma'lum bor, qo'yim borga. Gap yo'q. Nomeringizni aytib qo'ying. 99. 99li. 767. 0024. Aka, bozoringiz bersin. Yonida yana bitta Damas turibdi jigarlar. Ko'ringlarchi bitta. Sizlarga oppoqdan bu ham. Aka, yili nechchi buni? 22. Kraskasi qayerda? Kapalagida. Kapalagida bor?
Bu tomonni do'stlar kapalagida bor ekan. Yon tomonlarini ham mana sizlar ko'rinishlari holati. Yurgani qancha aka buni? 101000 yurgan do'stlar. Motor mo'stlarini so'ramay qo'ray aka. Zo'r. Koja do'stlar. Sideniya, salon magnitofonlarigacha bor mataloqlarimiz ana. Holati. Endi bular yili yangi do'stlar. Benzin, gaz menimcha yuraveradi aka. Benzin, gaz do'stlar yuraveradi. Bezat kasatish bilan qilib qo'ygan salonlarimiz ekan bular. Orqa tomonlari ukam deganlarga mana pollari. Ha. Puli qancha buni shu? Puli 8200. Puli akalar 8200 kami bor. Variantgacha. Bank, barter. To'lka naqd. Bozor qancha qildi bozor? 78 ga bermadingiz. Nomeringiz? 88. Aha. 007. Aha. 1074. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Do'stlar, 7800 ga berilmayapti. Yo'g'i sizlarda pullar bo'lsa, bemol telefon qilaverasizlar akalar. Kraskachi. 2014-yil do'stlar, kraskasi chap tomonida bor. Shopir tomonda ekan-da? Yurgani chaka buni. 375 000. Qayerda mashinasi? Asakani mashinasi do'stlar. Balonlari mana sizlarga. Suvagi butun. Shpaklovkalari yo'qmi aka buni? Shpaklovkalari do'stlar yo'q. Strashniy unaqa kaltaylari yo'q ekan. Most ham ovoz yo'q. Most korobka hadi o'ylari zo'r do'stlar. Benzin, gaz, bezatga yuraveradi. Linonim qilingan, polik tashlangan, chexol, tarpetka do'stlar. Afshubkar mana sizlarga patologlarimiz. Hamma yog'i tayyor ukam deyapti, shumka pol ne demoqda. Bemor murojaat qilaverasizlar. Orqa tomon yon tomonlari chukam degan. Qayerda aka mashina o'zi? Asakani mashinasi. Qancha narxi buni? 6200 dollar. 6200 dollar kamini qilib beramiz akalar. Hoppa, qoching bir joyingiz tegadi hozir. Salonlar akalar mana, afshubkalar qilingan. Tepa tomondan ham ko'rinishi, chap tomondan ham holatlari do'stlar. Murojaat qilinglar. Aha. Yon tomonlarini ham ko'rinishlari holatlar. Variant chaki? Yo'q, naqqa beramiz. Bozor qancha qilyapti bozor? Qilishyapti. Nomerni aytib qo'ying. 93. 93lik. 448. 388. 3887. Birodarlar, bemalol murojaat qilamiz, aloqaga chiqib, olib ketaveramiz, telefon qilinglar. Bo'laveradi aka. Bu chep qo'shaymi? Reklamaga. Necha yili? 15 ga 16 do'stlar. Balonlarimiz 13 ekan. Kraskasi qanaqa buni? Kraskasi do'stlar 10% bor. Salonlarimiz sanaslarga ko'rinishlari, linonim poliga kelar holatlari. Yurgani 369 ming ekan. Qayerda aka bu mashina? Tashi. Mostlar yaxshimi? Adavoy. Karobka. Aha. Javob. Bitta balon yangi, akkumulyator yangi. Benzin, gaz yuradi. Mahmudjon. Polni shumka do'stlar. To'tta balon yangi. Hamma yo'q, akkumulyatorlarni qilib qo'ygan buni ukam demoqda. Salonlarimiz xonaslarga afshublar qilingan do'stlar. Tomondan ko'rinishlar holati, chap tomondan holatlari do'stlar. Pollar ukam deganlarga mana sizlarga pol qismlar chiroyli qilib kelishtirib beramiz va o'ng tomondan mana holatlar. Akalarim. Murojaat qilib, aloqaga chiqib olib ketinglar. Hozir aka. Aka, puli qancha buni? 6800 deb beraman. 6800 akalar kami bor. Variantga berasizmi? Yo'q, naqd. Faqat naqdga. Bozor qancha qilyapti? Berishyapti, bozor. Nomeringiz? 93lik. Aha. 706. Aha. 29 59. Bo'ldi. Akalar, telefon qilib aloqaga chiqib ketamiz. Bu chishyap. Hop bola. Qani dadas, kim bor? Shima bo'lsa qilmayman endi. Hop, akalar, davom etamiz. 2013 343 ming yurgan ekan, kraskasi 15% bor do'stlar. Bemol ko'rasizlar, rangi oppoq sizlarga. Damas 2. Nima deysiz, Samak? Tashqari ekan do'stlar, tashi ichiga o'tmagan. Mustumara oz yo'q. Yo'q. Motor rasxodlari yo'q. Yo'q. Motor rasxodlari yo'q do'stlar. Benzin yuradi. Benzinga yurmaydimi? Benzinga yurmaydi do'stlar, karburatorni tozalash kerak ekan. Afshkarni ko'ryapsizlar holatlarini. Sideniya, pollari, patalki qismlar. Bemor ham javob demoqda, murojaat qilasiz. Mana sizlarga akalar, temir metan orqa tomonlarini ham. Voy, nima gap, brat? Bo'lyaptimi? Orqa tomonlari ekan deganlarga hozir ko'rsataman sizlarga.
Xo'p, akalar. Nasosli ishi bor ekan, ha, pul ish yo'q. Pollarni shuning uchun ko'rsata olmayman, bemalol murojaat qilasizlar. Rahmat katta, choy ichdim. Puli qancha buni, amak? 6000 dan tushib beraman. 6000 akalar kamini qilib tushib beramiz. 10 oyga bera olaman variant. Voh, mana 3000 puli borga 10 oyga variantga bor. Qaysi viloyatlarga berasiz? Andijon obligiga. Andijonda o'ziga. Bo'laveradi. Qarang amak, 3 oyda bir qilib bersa bo'ladimi pulini yo oyma-oy berish kerak? Oyma-oy berish kerak do'stlar, telefon qilasizlar. Telefon nomerlarimiz 93 425 17 44. 6000 naqdga ham bor, 3000 puli borga do'stlar, ajdan yo'llari variantga gaplashaveramiz. 6 oyga telefon qilib olib ketaverasiz. Bu ham sizdan. 55. Bu do'stlar 2007 522 000 yurgan, 5000 kam bor ekan, 20% kraskasi bor do'stlar. Nomerlar 93 447 01 52, bemalol telefon qilasizlar. Aka, qanaqa bu muslari, qanaqa? Most xadavoy, korobkalarda ovozlari yo'q. Korobkada ovoz bor ekan do'stlar, bilinar bilinmas savollarimiz ana sizlarga. Ko'rinishlari, holati. Buni ham berasizlar variantga. Necha pul borga? 3000 3,5 ming puli borga do'stlar, beramiz. Yoki da birinchi nomerlarga o'tkazib, keyin bankdan olib bersak bo'ladi. Bu yerda 2012 222 000 yurgan, 5400 kami bor mashina ham turibdi. Bu ham 2,5 3 mingga akar bemalol gaplashaveramiz. Bitta, ikkita, uchta mashina do'stlar bemalol 2,5 ming 3 mingdan aytib o'tilgandek chotki qilib variantlar qilib beramiz, telefon qilasizlar. Nomerlarimiz 408 45 31, jigarlar murojaat qilinglar. Yoki naqdga ham kamini qilib chiroyli qilib beramiz. Akam, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Buchi 22. Kaltagi kraskasi bormi? Yo'q, kaltagi yo'q, kraskasi ham yo'q. Kraskasi toza. Riktovkasi bor. Riktovkasi bor. Yurgani qancha aka buni? 52 000 yurgan do'stlarim. Mana sizlarga sidenya, chexol, stoyka, shipka, pataloglarimiz do'stlar. Tepa tomondan holatlar. Yurgani qancha deysiz aka? 52 000. Texnik holatini so'ramay qo'yaver. 22 ming yurgan do'stlar. Qancha buni narxi? 8,5 ming. Ozgina kam bor. Necha yili? Variantga achib berasizmi? 22. Yo, variantga bera olmayman. Qancha yurgan? Nomeringiz? 94. 18-19-88. 18-19-88. Bozor qancha qildi aka buni? 78 000ga do'stlar. 7800 000ga do'stlar, bozor qilib berilmayapti. Bo'laveradi akam, sog' bo'ling. Vaqtida 16, 17, 18 lar sotilgan. Mana shunaqa pul. Hozir mana do'stlar narxlar tushib 22 ning ostida bo'ladi. Balonigacha. Kelmisizmi? Keling aka. Va aka. 2009. Aha. Ideal holatda xizmatga tayyor, kraskasi bor. Mospuslarichi ovoz yo'qmi? Srednyi. Srednyi o'rtacha. Pulini qancha deyapsiz buni? Puli 4000. Kami bor. Bozor qancha qilyapti bozor? 36 qildi. Bermadingiz. Bermadim. Variantga chi berasizmi? Variantga berilmaydi. Motorda rasxodlar yo'qmi? Yo'q. Qayerda mashinasi o'zi bu? Andijondagi. Nomeringizni aytib qo'ying. 90lik. Aha. 269 qirani olyapti. Bo'ldi aka, bozoringizni bersin. Do'stlar, eshitdinglar, mana sizlarga Damas van olib, soqqani soqqaga uraman deydigan bratlarga aytib o'tilgandek kamchiliklari, nimalarini aytib o'tdi do'stlar, bemalol murojaat qilaverasiz. 3700 qilyapti ekan bozor, berilmayapti. O'z 4000 dollar kamini qilib beraman, uni kam demoqdi. Sharoitga qarab telefon qilib do'stlar, olib ketaverasizlar. Damas van so'raganlarga yengil padelitsani bosib do'stlar, jo'natib qo'yinglar. 2018. 18-yil ishlab chiqarilgan, 253 ming yurganmi bu? Qancha yurgan? 253 ming yurgan do'stlar. Kraskasi qanaqa boy aka buni? Kraska do'stlar shu o'ng tomonda bor. Shopirdan hisoblaganda, ha, sarga avtomashina yurganini aytdim aka. Motor, most, xadavoy. Yaxshi. Rasxodlar yo'q aka. Balonlar mana do'stlar, ko'rib qo'yinglar. Sayulin degan 13 razmer balonlar. Avtomashina do'stlar, temir metan gazlari bor. Benzin yuradi aka. Benzinga yuradi do'stlar. Mostchi most. Ovoz yo'q. Mostda ovozlari yo'q. Dokument o'zingiz nomingizda. Mana aka, salonlarimiz ko'ringlar holatlarini. Hozir orqa tomon pollarni ham sizlar bilan birgalikda ko'ramiz akalar. Mana Atrezzo balon, Sailun,
laboratoriyalardan rozga qilib qo'ygan, tushadigan shu narsa yo'qmish qilib. Do'stlar, ko'rishlari mumkin holati pollari chukam deganlarga, pol qismlari, bu tomondan ko'rinishi pollari, afshipkalari, patologlar do'stlar, bu tomondan holatlari yaxshi. Bemalol murojaat qila olasiz. Boyaga qancha buni narxi? 6400 kami bor. Variantga berasizmi? Barterga bankchi. Faqat naqdga. Bozor qancha qilyapti? Nomeriz 91-477-65-96 18 izi bunu 6400 izi Akar bana sizlerge Yılı yenge Arzon Roğudan sonra genlerge Doğru kraskası bordi yaptı Şimdi 18-6400 kemi bora keler Bir ağını Özler bilhassan Nakbüller olsa kere bak geçiyor Bol uğradı Basın gizler Bu çi bu kim nakeler Maşina qabul yapdi do'stlar. Zamon shuni qo'yib bo'ldi. Egalari tashab ketyapti. Taqdirga tan berib yo'q egasi mana. Mashina turibdi men yetdi. Umid aka! Bu narsa savdo. Kim beryapti? Xos. Necha buning aka? 2022 ning oxiri 23. Akalar sizlarga narsaga berasiz buni. 4000 bilan 1 yilgacha beramiz. 4000 dollarga 1 yilgacha beraveramiz do'stlar. Kraskasi qanaqa bo'y aka? Top toza yurgani chi? 500 km yurgan akalar. Qayerga berasiz buni variantga? Vodiyga beramiz. Vodiyga beramiz. Toqqacha beramiz akalar. Necha oyga dedingiz aka? 1 yilgacha. 1 yilgacha gaplashaveramiz. Salonlarimiz mana do'stlar. O'zi aslida buni ko'rsatadigan joyi ham yo'q ekan, sababi mashina masla turibdi. Linolumlargacha qilib qo'ygan, orqa tomonlarga mana yarim techilgan fleshlar ham sizlarga olib ketaverasizlar do'stlar. Pollari mana deganlar. İçki salon, patalki, çok. Arka tamon, yon tamonlardan görünüşler. 4000, bol yoku 4000 dolarlığı bir yılda kadar. Telefon numaralarımız 94'lik 010 11 17. Birodarlar müracaat kılıp, alohiga çıkıp, obket edelim. Müracaat kılıp, like basıp basın. Cigarlar devam etmemiz Andijon mashina bozori sust. Umidjon aka nima gap? Qani bu nasiya degan savdolar? Nima bu qog'ozlarni olib tashadingiz? Qo'yib qo'ying aka, yo siz ham taqdirga tan beryapsizmi? Yo, men nima gap? Men mashinam tugadi uka, mashina mashinam bo'ldi. Ye, qani bu masalan. Nasiya emas, nomer chiqishib ketdi. Ye, o'ldirdingiz-ku. Yili necha buni? 2022 do'stlar yurmagan nolovkasidan Umidjon akada. Aka qachon bo'ladi endi nasiyaga qachon bir to'playsiz mashinalar? Ettiğinin ki demek cumaga xudo xolasa bor. To'tta bor. To'tta bor cumaga. 1 yillik variantlarni olib chiqamiz. Buni necha pul deyapsiz? Buni 8400 ga naqqa berib olaman. Bankga berib olaman. Kami chekami? O'zi 500 dollar aytsa qilyapti 2-3 bilan. 8400 do'stlar, mana sizlarga avtomashina holati 600 km yurgan 22-yilgi mashina. Bemalol murojaat qila olasizlar do'stlar. Endi yangida bu gaz yo'q ekan, benzin ekan, 12 razmer balon. Xullas mashina do'stlar chiki bo'lib turibdi, telefon qilib olasizlar. Nomerlar 99 437 02 42 ga murojaat qilasizlar. Umidjon akani ko'pchilik taniydi do'stlar. Keyingi bozor juma kuni kelsanglar, inshaalloh mana shu yerda to'tadan mas terib qo'ygan bo'ladi, variant ko'p ketaverasiz. Bo'laveradi, shepim sog' bo'ling. Biz akalar davom etamiz. Tak, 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 tak. Eskiroqdan ko'rsataman deyadim. Yangilari uchrab qolyapti akalar, nima qilay endi? Mana 14. Şey, bunu qo'shib qo'yam reklamaga. Qayerda? Ha. 2014 112000 km yurgan do'stlar kraskasi, petnolari bor, benzin, metan yuraveradi. Akalar, nima gap aka? Ana motor, xadavoy, korobka, mustovoz. İşi yo'q umuman, mustda ham ovozlar yo'q do'stlar, patologlari ana sizga ko'rinishi. Benzin gaz yuradi? Yo'q. Qayerda mashinasi bu, shep? Oh, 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 bonusiga deb qo'ying. Bonusiga gazini to'ldirib qo'yib. Necha soatda qo'ydingiz, qo'ydingiz endi polni gazniki yo tanishlar bilan? Voh, kuchayibsiz siz ham mana. Do'stlar, ko'rlar holati, pollari. Kaltagi yo'qmi? Gazi ham bor, polni balon deyapti, tikilaverasizlar, mashinani kaltagi yo'q. Qancha buni narxi? 6200 aytaman. Variantga berasiz? Qayerda mashinasi bu? Vohidan kelgansizlar. Naqqashdir. Bozor qancha qildi boy aka? Qachon jumami? Yo'q, uydami. Uydami. Tishlovli bo'laveradi. Gap yo'q aka, bozoringiz bersin. Kelishtirib berasiz endi. Ana uchun ma'lum bor, qo'yim borlarga arzonroq berasiz. Xudo xolasa do'stlar, kelishtirib beramiz, bemalol murojaat qilasiz. Like bosib qo'yishingizdan chiqmasin.